Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Keyingi tavsiya qiladigan velosipedimiz Gollandiyada ishlab chiqarilgan Batavus nomli velosipedimiz. Har tomonlama qulay, oldilari keng bo'lgan. Komfort velosipedimiz 3 ta skorostga ega bo'lgan. Hamma tomonlama soz holatda turgan velosipedimizni tavsiya qilamiz. Har xil yoshli akalarimizga, ukalarimizga, tog'alarimizga ham to'g'ri kelaveradi. Svetlari ko'rib turganingizdek военный svetda. Hamma yo'g'i joy-joyida turgan velosiped. Chiroqlari hamma tomonlari ishlab turibdi. Olasiz minasiz degan narsa. Kimga shunaqangi sifatli velosipedlarimiz kerak bo'lsa, Telegramga kirib narxlarni bilishlaringiz mumkin.